Demak, keyingi guruh mushaklari bizada 3-chi guruh mushaklari transversus spinalis ko'rsatilgan va 4-chi segmental guruh mushaklari ko'rsatilgan. Demak, jadvalga e'tibor beradigan bo'lsanglar, bizada transversus spinalis mushaklarning o'zi semispinalislarga bo'linadi. 3 ta semispinalis mushagi bor, keyin o'rtada multifidus mushagi bor va 3 ta rotator mushagi bor. Demak, semispinalis mushaklarga e'tibor beradigan bo'lsanglar, bizada ko'rsatilgan semispinalis capitis, semispinalis taratsislar bor va semispinalis bu yerda ko'rsatilmagan ekan. Taratsis cervicis va capitislar bor. Bu yerda capitis bilan taratsis ko'rdik. Demak, bularni joylashishiga e'tibor beradigan bo'lsanglar, asosiy joylashadigan joyi taratsis masalan kondiling o'simtadan boshlanadi. T4, T10 dan boshlanyapti. S6, T4 da o'tkir o'simtalar tugaydi. Shuning uchun ham bizda transversus spinalis degan nom olgan, ya'ni kondiling o'simtadan boshlanib o'tkir o'simtalar tugaydi. Demak, taratsis bizda mana bu yerda ko'rsatilgan. Mana bu mushaklar boshlanadigan joyi pastda. Ya'ni mana bu yerda kondiling o'simtadan boshlanyapti va o'rtaga kelyapti markazga. Ya'ni unaqa qiyshiq liniya bo'yicha joylashadi. Ya'ni transversdan spinoz o'simtalarga qarab joylashadigan mushaklar hisoblanadi. Semispinalis mushaklar. Joylashgan sohasiga qarab taratsis bo'ladi. Cervicis bo'ladi, bu ko'krak umurtqalaridan boshlanadi va bo'yin umurtqalarining o'tkir o'simtalari tugaydi va capitis bor. Capitis farq qiladigan sohasi bu ensadagi superior inferior nuxal liniyalarining o'rtasida joylashgan. Bu ham boya gaplashgan sohamiz mana bu yerda joylashgan soha hisoblanadi. Chunki biz sizlar bilan semispinalis capitisni gaplashganimizda spinalis capitis ham gaplashdi. Ya'ni semispinalis va spinalis capitis bizlar ikkalasi ham birga yurardi. Ikkalasi ham superior inferior nuxal liniyalar o'rtasidagi mana shu medial sohaga, mana shu sohaga kelib birlashardi va o'sha yerda ikkalasi ham mana bu sohada bu yerda ham turadi, bu yerda ham juft bo'ladi. Mana shu sohaga ikkalasi birikadigan mushaklar hisoblanadi. Va ikkalasining ham vazifasi orqada joylashganligi uchun bo'yinni orqaga yozilishda ishtirok etadi. Keyingisi bizda multifidus mushagi bor. Multi degani o'zi ko'p degani. Multi deyishga ham sabab boshlanadigan sohasi juda ham ko'p. E'tibor bersanglar, sakrumdan, posterior superior iliac o'simtadan, lumbar sohadan, ko'krak sohasidan va pastki даже 4 ta bo'yin umurtqasi, polni tana umurtqa pog'onasi bo'ylab yurishayotgan, ya'ni boshlanayotgan mushak va tugaydigan joyi L5 dan S2 gacha ham o'tkir o'simtalarda deyarli tugaydi, polni tugaydi. Demak, multifidus o'ziga e'tibor beradigan bo'lsanglar, katta mushak mana bu yerda ko'rsatilgan polni umurtqa pog'onasi tanasi bo'ylab shunaqa tartibda joylashib boraveradi. Multifidus ham asosiy vazifasi mana shu umurtqa pog'onasini orqaga umuman umurtqa pog'onasini tiklab turishda, rostlashda ham ishtirok etadi va turli xil flexion va extension harakatlarini ham bajarishda ishtirok etadi. Ayniqsa mana shu bel sohadagilari, belda bilamiz buklash va yozilish harakatlari bo'ladi. Mana shunda multifidus mushagi aktiv qatnashadigan mushak hisoblanadi. Va bundan tashqari bizda rotator mushaklar bor. Ya'ni rotatsiya umurtqa pog'onasiga turli xil yonga, ya'ni lateral rotatsiya harakatlari bor. Bizda mana shu lateral rotatsiyani ta'minlab beradigan mushaklar bor. Va bular ham kondiling o'simtadan boshlanadi, o'tkir o'simtadan tugaydi. Ya'ni bular ham transversus spinalis nomiga munosib. Demak, rotator lumbar bor, taratsis bor, cervicis bor. Mana bu yerda ko'rsatilgan bizda rotator taratsislar bor. Mana joylashayotgan joyi kondilingdan to mana shu o'tkir o'simtaga qarab joylashyapti. Mana shu mushaklar bu yerga o'z tomoniga qisqarganda umurtqa pog'onasi har xil tarafga umuman lateral rotatsiya qiladi. Ya'ni qaysi tarafdagi o'ng tarafdagi bo'lsa, o'ng tarafga rotatsiya, chap tarafdagi bo'lsa, chap tarafga rotatsiya. Bular ko'pincha birga qisqaradi va birgalikda mana shu tanani burishda ishtirok etadigan mushaklar hisoblanadi. Taratsislar ko'krak umurtqalari kondiling o'simtasidan o'tkir o'simtasida tugaydi. Ya'ni o'z tarafda boshlanib, o'z tarafda tugaydi. Bo'yinniki ham shunaqa, bo'yinni bo'g'im o'simtasidan boshlanadi. Faqat bo'yinda bo'g'im o'simtasidan boshlanadi va o'tkir o'simtaga tugayapti. Chunki bizlar bo'yin umurtqalarini eslaydigan bo'lsangiz, bo'yin umurtqalarining transvers o'simtalari unchalik katta emas. Chunki o'rtasida mana transvers o'simtasi degan bo'lsak, transvers o'simtasi mana shunaqa yo'nalishda joylashadi. Ya'ni transvers o'simtasi aniq chegaralangan o'simtaga o'xshamasdi, chunki o'rtasida teshik bor. Teshik atrofida bu deyarli yumaloq shaklda joylashadi. Shuning uchun bu yerga bir kishi deyarli iloji yo'q. Shuning uchun ham bular tepa va pastda joylashgan bo'g'im o'simtalardan boshlanadi va o'tkir o'simtalarga birikadi. Bu bizda transversus spinalis guruh mushaklari yoki bo'yinni umuman orqani chuqur mushaklarining 3-chi guruhi transversus spinalis mushaklar guruhi edi.
Keyingisi bizda segmental, ya'ni 4-guruh mushaklar bor. Segmental deganda biza mana bu hozir gaplashgan erektor mushaklarimiz uzun mushaklaydi, ya'ni umurtqa pog'onasi tanasi bo'ylab butun yaxlit mushak ko'rinishida joylashsa, segmental mushaklar kichkina juft mushaklar hisoblanadi, ya'ni ular har bitta umurtqa bo'ylab intervertebral joylashadi, har bitta umurtqa orasida joylashadi. Bizda bundan levator castarum mushak bor, ya'ni castarum qovurg'a, levator qovurg'alarni ko'taruvchi mushak. Bu yerda menimcha rasmi berilgan, mana bu yerda levator castarum mushagini ko'rishimiz mumkin. Uzun va qisqalar turib bor. Mana bu yerda qovurg'adan biri kelyapti va bu kelyapti. Shuning ichida qovurg'a qisqarganda qovurg'alar ko'tarilish vazifasini bajaradi. Demak, qovurg'alarni ko'tarish o'zidan pastki qovurg'aga birikada boshlanayotgan joyi ko'ndalang o'simtadan boshlanadi. Ko'ndalang o'simtadan boshlanuvchi juft kalta mushaklar hisoblanadi. Demak, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda qovurg'aga birikyapti. Bu birikayotgan joyi, boshlanayotgan joyi mana yonidan boshlanadi. Ya'ni ko'ndalang o'simtadan boshlanib qovurg'ada tugayapti. Shunaqa eslab qolamiz. Keyingisi bizda interspinalis o'z nomidan kelib turibdi. Spinos bizda o'tkir o'simta va o'sha o'tkir o'simta orasi bo'lib joylashgan kalta juft mushaklar. Bu interspinous ligament bor edi. Sizda bo'lsa o'tkir o'simtalarni ana bu yerda o'tkir o'simta bo'ladigan bo'lsa, ikkalasining o'rtasida bizda interspinous ligament bor edi. Mana shu interspinous ligament ikki yonida mana shu interspinalis mushaklar joylashadi va vazifasi umurtqa pog'onasini harakati vaqtida uni stabillash harakatini bajaradi. Demak, bu yerda menimcha rasmda bizda intertransversalis bor ekan. Rasmda ko'rsatilmagan. Eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa mana shu spinoz o'simtasini tasavvur qilasizlar. Mana bu spinoz o'simta va spinoz o'simtani ikki yonida joylashgan mushaklar hisoblanadi. Kalta mushaklar, kalta juft. Keyingisi intertransversali. Bu ham o'z nomidan kelib turibdi. Faqat ko'ndalang o'simtalarni o'rtasida joylashgan mushaklar, kalta juft mushaklar bular ham umurtqa pog'onasi vaqtida harakati vaqtida uni stabillash vazifasini bajaradi. Lekin bu bizda mana bu yerda bor. Intertransversalis, mana bu yerda ko'ndalang o'simtalar, ko'ndalang o'simtalar ikkalasining o'rtasida joylashyapti. Har tarafda shunaqa joylashgan, butun umurtqa tanasi bo'lib joylashgan bo'ladi. Shuning uchun uni atrofdan uzoq ortiqcha harakatlardan saqlab turib, uni harakatlarni stabillash vazifasini bajaradigan mushaklar hisoblanadi. Va bizda oxirgisi orqa guruh mushaklarga umuman buni orqa sohani kam deb bo'lsa, buni umuman boshga aloqasi bor mushaklar deb bo'lsa ham bo'ladi, chunki suboccipital mushaklar, ya'ni orqaning chuqur guruhini, orqaning o'zini xususiy guruhga kirmaydi. Orqa sohada joylashgan va mana shu orqa mushaklar bilan aloqasi bo'lganligi uchun mana shu joyda gaplashib ketamiz. Bular suboccipital mushaklar nomidan ensa suyagini tagida joylashgan mushaklar hisoblanadi. Demak, bizda eng muhimlari rectus degani bizda to'g'ri degani, rectus abdominis degan mushak bir, masalan, qorinni to'g'ri mushagi degani, bu ham to'g'ri degan ma'noni bildiradi. Rectus capitis boshni to'g'ri orqada joylashgan katta mushagi va shuni ham xuddi minori bor, ya'ni mayor minor juft kelgan va bundan tashqari bizda obliquus, ya'ni qiyshiq capitis superior, boshni qiyshiq yuqori mushagi va boshni qiyshiq pastki mushaklar hisoblanadi. Mana shu 4 ta mushak bizda suboccipital guruh mushaklariga kiradi. Demak, posterior rectus capitislarni gaplashadigan bo'lsak, mana posterior minor joylashgan va rectus capitis posterior major joylashgan. Mana razmerdan farqlanadi. Bu katta, bu kichkina. Bu lateralroq, bu medialroq joylashgan. Endi birikadigan joylarga keladigan bo'lsak, major bizda aksisning o'tkir o'simtasi, ya'ni S2 dan boshlanadi. Mana bu yerda boshlanayotgan joyi va birikayotgan joyi inferior nuxal liniyani pastki qismida, ensa suyagini lateral qismi. Demak, mana bu yerda bu tarafga qarab birikadi. Bizda mana bu yerda inferior nuxal liniya bor, o'shani lateral tarafiga birikayapti. Uni tagida lateral liniyaga. Bizda minor bo'ladigan bo'lsa, bundan ichkariroq joylashgan, demak medial tarafda bo'lishi kerak. Bu atlasdan boshlanyapti. E'tibor bersanglar, bu pastroqda, demak bu S2 dan boshlanyapti. Bu bo'lsa S1 dan boshlanadi, atlasdan boshlanadi, orqadagi tuberkuldan, chunki orqa soha haqida gaplashamiz, tuberkuldan boshlanadi va birikayotgan joyi inferior nuxal liniyani pastki qismidagi medial qismiga birikadi. Demak, bu xullas sizlarda lateralligini eslab qolishingiz kerak, bu medial tarafga birikayotganligi va bu S1 dan
kichkinasi S1 dan, kattasi S2 dan. Ya'ni raqamlar bir kichkina, ikki katta. Shuning uchun ham minori 1 dan, mayori 2 dan boshlanadi deb eslab qolsanglar bo'ladi. Bular to'g'ri joylashganligi uchun ham rectus deb nomlangan. Endi biz bularning teskarisi bo'lgan oblik mushaklar haqida ham gaplashamiz. Bular qiyshiq mushaklar. Mana oblik capitis inferior chunki pastda joylashgan va oblik capitis superior. Mana bu yerda joylashgan mushak kattasi superior, yuqoridagisi va pastdagisi obliquus capitis inferior. Bularni demak superior bizda atlasdan boshlanyapti, inferior S2 dan boshlanadi. Demak bu yerda kattasi 2 dan, kichkinasi 1 dan boshlanyapti. Bu yerda tepadagisi 1 dan, pastdagisi 2 dan boshlanyapti. E'tibor beradigan bo'lsangiz, mana tepadagisi mana bu yerda mana bu birinchi S1, keyingisi S2 dan boshlanyapti. Mana boshlangan joydan bu ham boshlanyapti. Inferior obliquus capitis inferior mushagi. Demak, birikayotgan joyi bu superior va inferior nuqul liniyalarning o'rtasida birikadi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bu ham mana bular birikayotgan joyga birikayapti. Inferior bo'ladigan bo'lsa, atlas S1 ni ko'ndalang o'simtasiga. Mana inferior bizda mana bu S1 sohasigacha kelyapti. Mana bu o'z ko'ndalang soha. Unaqa hisob qilsangiz bo'ladi. Bu inferior S2 dan boshlanib S1 ga birikadi. Superior bo'lsa S1 dan boshlanib nuqul liniyaga, ikkita nuqul liniyaning o'rtasiga birikadi. Demak, innervatsiyasi juda ham oson, chunki hammasi birinchi umuman bo'yin sohasida joylashyapti. Birinchi bo'yin umurtqasiga yaqin, shuning uchun S1 hammasida S1 va orqaning chuqur mushagiga kirib ketganligi uchun ham hammasi orqa shoxdan innervatsiya bo'ladi. Demak, vazifasi hammasi boshni yozish vazifasini bajaradi. Ya'ni bosh orqaga egilish harakatlari mana shu 4 ta mushakning harakatlari tufayli amalga oshadi. Bundan tashqari bular o'sha tomonga bular juft mushak bo'lganligi uchun ham boshni o'sha o'zi tomonga burish vazifasini ham bajaradi. Yuzni va boshni o'zi tomonga burish vazifasi asosiy vazifasi, lekin boshni orqaga yozish harakatini amalga oshiradi. Bu bizda o'sha orqaning chuqur guruh mushaklarini oxirgi qismi edi.